korsatdı da singizga. Satanam bilarlardi, men shu odam bilardi, men qatta qanaq bo'l. Bering men olib ketaman, mana xotinim qotta qiladi. Bering olib ketaman. O'zingizga qarab gapiring aka. O'zimga qarab gapiring. Siz qo'rqmayapsizmi? Bolani uvorsangiz singiz. Bu yonimda edi-yu, qo'tib ketib, o'sha yerga yurgan ekan. Yo'q, uvorsa chopajon. Bu odam gaplashib turibdi, men qarab turibman-da haldan beri. Keneye bitta gapdi, keneye deyapman, yig'ladim bor-u. Ko'rib. Nima deysiz, xo'p? Nima demoqchisiz? Maqsadingiz nima? Keneye yeringiz bormi? Tamomdan ayro. 12 yosh. Qonimda ham bola bu. Yo, rahmat. Beriman, boqib olaman. Yo, o'zingiz. 12 yosh deyapsiz-da, ham qizsi, Nozim ekan ismlari. 12 yoshga o'xshamaydi, mani jiyanim bor, 12 yosh. 12 yosh, aka, alda nima qilaman sizni? Bitti ko'taray meni. Bu kizim. Bu soch chiqdim, muzlab qoldingizmi? Ukullaringiz. Nima sabab nima bunaqa ish qilishdi? Yerak. Onamiz operatsiya qildirdi ya. Onamiz operatsiya qildirdi, ko'krak saratoni bo'lgan. Opajon, men oldirdi ya. Keni internetda qancha joy bor deb murojaat qiling. Qildi, o'shalar yordam berib, onam operatsiya qildirishdi. Hop, yurmang. Mani yerim ham chiqqandi. Ma bolangizga qarab turibman hozirda, men ko'zim ko'rinib ketdi mani bolam. 12 yil qamalganman opa, kutdi-yu mani. Biz ham kutyapmiz. Nechiga necha kirgansiz? 25. 20 ancha yosh ekansiz mani. Ancha. Hop, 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 hop. Ber, ber. Suvni pechingizga. Ayo, pechingizga. Bo'l, bo'l, bo'l. Sal kızım ya, bolanı var he. Ben hani, ben hiç kutum kılamam. Bir sırası mı? Hani ne kılayım? Yok ki bolanı bir erkekti. Ben ona o yüz yürüyün ya. Keneye tahtın. Tahtat durun, okey. Ben yakarayım. Haramı koruyasın mı? Bolanı çırt.